Hammaga assalomu alaykum. Baraka Uz hamda Chorva Brend YouTube kanalining ashadiy obunachilari. Mana bugun 2026-yil 29-iyun holatiga bizda sotiladigan 6 bosh zotli mollarimiz bor. Bir bosh xunojin. Ostilari. Xo'sh, bu xunojin. Bularni ovoz. Bo'ylari 1.5 dan 1.15 gacha. Hammasi yeb-ichlari zo'r. Sog'lom. Karabkalarni ko'ringlar. Gibrid xunojin, gibrid novvos bu. Abliko'lga gibrid ekan bu. Ikkalasini puli 36 millionga vodiy bo'ylab dastlabkasi bor. 1 2 xunojin bilan novvos. Bular novvoschi. Germanskiy shved, bunisi limuzin deyishdi egasi. Bularni ikkalasini pullari 43 million 500 mingga vodiy bo'ylab dastlabkasini qilib beramiz. Bu yoqda ikkita kattaroqlari bor. Qizil qora anguslar. Bo'ylari 1.15 atrofda. Sog'liklari zo'r, yeb-ichilari a'lo darajada. To'qol yuztaligidan. Hammasi to'qol mana. Bittasini qurtta shoxi bor. Germanskiy shved. Belab turganda ham chaynalib turibdi. Bu ikkala kattasini narxi 44 millionga vodiy bo'ylab dastlabkasini qilib beramiz. Bu ikkalasini 43,5 million dedik. Bular 44 million. Ozgina xayri ham bor. Olgan odam baraka topadigan mollar.